yusuf mutalof degan birodarimiz assalomu alaykum hozirgi to'ylarda urf bo'lgan uyni gullar yoki sharlar bilan bezatiladi shu ish qilishimiz joizmi debdilar bu ishni man qilgan matn yo'q ya'ni qilib bo'lmaydi degan matn yo'q bu ishni ya'ni to'yxona toy bu yerda to'y bo'lyapti degan ma'noda qilib qo'yishlikni zarari yo'q ko'pchilik to'ylarda aqiqa marosimlarida joy bezatganga o'xshagan va yangi ochiladigan ishxonalarga ham shunaqa sharlarni qilishadi bu biz yangi bir joy ochdik o'shaning uchun buni e'lon qildik degan ma'noda bo'laveradi inshaalloh